ishlamayotgan va yordamga muhtoj oilalarni aniqlab, ularni oziq-ovqat va dori-darmon bilan ta'minlash bo'yicha ishlar ko'lamini yanada kengaytirishimiz zarur. Bu ishlar markazlashtirilgan tartibda birinchi bosqichda Toshkent shahri va viloyat markazlari tashkil etilgan edi. Endi Respublika komissiyasi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi hokimlar bilan birgalikda bir hafta muddatda tumanlar va shaharlarda bu ishlarni tizimli yo'lga qo'yish kerak. Hayot mamotimiz hal bo'lyapti. 34 million xalqdan 1604 nafar. Bu albatta ko'rilgan choralar to'g'ri ekanligini isbotlab turibdi. Agar biz o'z vaqtida bu choralarni ko'rmaganda edik, bu raqam boshqa davlatlarga o'xshab ketmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Bu kurash ichimizda yuribdi u dushman. Lekin u dushmanni qachon yengaymiz? Aql bilan, faqat aql bilan, sabr toqat bilan, matonat bilan yengishimiz mumkin. Qaysi sohaga qanday karantin choralarini ko'rishimiz mumkin, o'shandan keyin ishga chiqishimiz mumkin, odamlarni ishlatishimiz mumkin. Lekin shu bilan billa, bugundan boshlab 2 barobar ko'proq mas'uliyat yelkamizga tushadi. Odamlarning umri bilan bog'liq bu narsa. Shuning uchun men har bitta ruxsatni rayon kengashida tasdiqlab chiqasizlar. Xalq o'zi rozi bo'lib shunga munosabat bildirsin. Norozi desa norozi, rozi desa rozi.